Bismillahi rohmanir rohim. Ramazon oyiga katta mashinalarimni скидка qilib berib yuboraman, xudo xohlasa. BYD L6 degan 2000 kilometr yuradi. Eng puli официальный olingan. 8 yil garantiyasida 2000 kilometr yurar ekan. Тонировка lar qilingan, pullar to'lab qo'yilgan. Tayyor mashinamizni 27 600 ga beraman bunisini. Yangi mashina, официальный, 5000 kilometr yurgan, тонировка lar bilan tayyor mashinamiz. Li 7 25 без пробег, официальный do'konda o'zi 63 ming sotilyapti, 60 mingga beraman bunisini. C16 25 10 ming kilometr yurgan, gibridi, qoraga qora salon, buni 29 500 bo'lsa, baraka qilamiz. Chempion 23 99 ming yurgan, краска si top toza, 605 talik. Buni 22 mingga baraka qilamiz. 23 AVD Son Plus, AVDsi yangi, to'rtta balon, тонировка 1 yillik, tayyor mashina bu ham, top toza, 22,5 ming bo'lsa, buni baraka qilamiz. Son Pro 2024 27 ming yurgan, 20 500 ga bo'lsa, baraka qilamiz bunisini. Son Plus 22 100 ming kilometr yurgan, 18 200 bo'lsa, buni baraka qilamiz. Yuvanab 2024 35 ming yurgan, bu ham официальный, qora rangi yo'q chiqadi. Официальный qora rangi, 35 ming yurgan, краска si top toza, 19 800 bo'lsa, baraka qilamiz bunisini. 25 Yuvanab 22 400 kilometr yurgan, bunisini 20 300 bo'lsa, baraka qilamiz. 2020 yil Equinox 135 ming yurgan, 19 ming bo'lsa, baraka qilamiz bunisini. Kia Sonet 2024 9000 kilometr yurgan, 15 600 bo'lsa, baraka qilamiz. Top toza buni ham краска si. Shinana 2023 40 ming yurgan, 14 800 ga baraka qilamiz bunisini. Netta 2022 yil 36 ming yurgan, buni ham краска si top toza, идеальный holat. 14 mingga berib yuboraman bunisini. Bu ham zo'r mashina. Honji 2024 79 ming yurgan, 15 mingga baraka qilamiz bunisini. Son Plus 2023 135 ming yurgan. Buni 18 ming bo'lsa, baraka qilamiz. Kichkina mashina, пятно bor bo'ldi. Qolgan joylari top toza. Telegram kanalga o'tib olsanglar, Telegram kanaliga ham qo'yib qo'yamiz. Xudo xohlasa, hammanglarni ro'za ayyomlari bilan tabriklaymiz. Kelsanglar, xudo xohlasa, xursandchiligiga sababchi bo'lamiz inshaalloh. Bosamiz.